Hamma joyda. Birgalaring voy deb tosh otmaydi. Bo'ladi kamchilik, ey Parvardigor, lekin kelaverishtiramiz. Kel, ey palvonlar, o'g'li bo'lma, katta palvonga mayda chuydan kelib o'tirma. Kelaver. Havodi kutma, hastalang bo'lsa kelaver. Havodi o'rni bo'lib keladi. Ey birodarlar, orqaga tur, iltimos, palvon. Palvonlar orqaga tur. Talaba qilma, kimlar? Birodar, mehmonlar, uzr, hozir shunday palvoningizni qo'yib chiqarib yuboraman. Kim orqaga tursin odamlar? Qo'yilgan dugonga dugon bebar o'zi fotihasini beradi. Lishni odam kirmasin davraga deyman. Kirsa kim gunoh, o'ziga nasab qilsa qo'shib chiqarib yuboraman hammasini. Katta odam beshta odam qo'yilgan, shularni o'zi